Alaykum. Bu murojaatim ustalarga, hamkasblarimga, ya'ni gangsterning ustini kichik bolalarga. Bunaqa joylarda ko'p joyda bildi, eshitdi, bunaqa joylarni kesda chalayotgan ekan, mana armatura chiqdi. 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta, 7 ta. Bu narsani kesmasligingni tavsiya beraman. Hozir bu narsaga dostupimiz yo'q, haqqimiz yo'q. Chunki buni sotib olgan odam bu yerda maza qilib yashayman deb oladi bu. Ertaga Xudo ko'rsatmasin, nimadir bo'lib, yer qimirlaganda qanaqadir sabab bo'lib, siz sababchi bo'lib qolmaydi. Hurmatli ustalar, sababchi bo'lib qolmaydi. Ko'p joyda ko'rdik bu narsani. Bunaqa holatlarni ko'p joyda ko'rganimiz uchun aytamiz mana. Biz o'zimiz akkuratlik qilib, kerak bo'lsa ozgina 1-2 sm suv chiqsin, zato armatura joyida qolsin. Shu narsani tavsiya beraman. Eshitdi, bildi, bir xil joylarda kesib tashlabsizlar. Bu mumkin emas. Unaqa narsa qilmanglar. Bular menga Instagramdan ham yozgan insonlar bor, mumkin emas bunaqa. Haqqimiz yo'q, dostupimiz yo'q. Chista vijdonan ishlab, bunaqa narsani qilmasdan akkuratlik qo'yib ketinglar, hurmatli hamkasblarim.